Har narsani bir javobi bo'ladi. Biz istasak, istamasak, bizga qilingan yomonliklarni ham qaytarish imkoniyatiga ega bo'lamiz hayot davomida. Bir bizga yomonlik qilsa, hayot bizga unga qaytib yomonlik qilish imkoniyatini ham beradi va insonlar buni ham qilishadi. Hayot bizga qilingan yaxshiliklarni ham javobini qaytarish imkoniyatini beradi. Dilerim öyle. Faqat biz buni istasak bo'ldi. Benim Hamma gap bizda ekan aslida. Gitme bir Yaxshilik qilishni istasak, yaxshilikni qaytarishni istasak, hayot bu imkonni ham bizga beradi. Agar bizni ichimizda bir yomonlik bo'lsa va yomonlik qaytarishni istasak, hayot bizga bu imkoniyatni ham beradi. Ammo ikkisi uchun